Laykni bossin, aka, 3,5 dan ketdi, xudo xohlasa. Akalar, bular 180 200 kilo qilaman deganlardi. Akalar, bular 7-8 oylik yirik qo'y. Biz 5 qo'l bitta ananda tiqmaymiz. E, kam bo'lmaydi. Obunachilar, bugun sizlarga, xudo xolasa, beli yo'g'onlaridan, beli baquvvatlaridan topib qo'ydim. Laykni bosib, videoni yaqinlaringizga, do'stlaringizga yuborib qo'ying. Bunaqasi kam keladi. Qo'y ko'p. Sorti bilan sortida farqi bor deb kattalarni bejizga tushmaganda, akalar. Mana qarang. Assalomu alaykum, Chorva olam kanalining hurmatli obunachilari, biz muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorva ishqibozlari. Bugun, xudo xolasa, hafta kuniga chorshanba, 5 avgust 2026 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur оптом chilar, arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'iga arzonchi trendda ketayotgan Anvarjon ukamizni mini qo'y fermalaridamiz. Ancha arzon bo'ladi, xudo xohlasa. Mana. Buni yo'g'onligini qarang. Laykni bosib, Chorva olam kanaliga obuna bo'lib, kuzatishda davom eting, aka. Qo'yni zo'rlari chiqadi bu Chorva olam kanalida. Anvarjon, yangi partiya olib keldingizmi, xudo xohlasa? Aka, assalomu alaykum. Maza Alaykum assalom, yaxshimisiz? Aka. Assalomu alaykum, obunachilar. Arashan ishqibozlari, bugun qo'zilarni, xudo xohlasa, zo'rlari kelishadi aka. Bir 150 ta qo'y chiqarib beramiz. Davomi ko'p. Imkon darajasida, xudo xohlasa, bir 4-5 partiya, aka, qo'y chiqaramiz. Narxlari yengil chiqadi, aka. Xudo xohlasa, laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rib tursin, qo'zilarni yengil narxlarda chiqarib beramiz, aka. Kam bo'lmang, baraka toping. Mana, aka, yuzlariga e'tibor bering, jonivorlarni qarang. Buni birinchi partiya 30 ta deysizmi? Ha, birinchi partiyamizga son 30 ta, aka. Yo'g'on ekan jonivorlar, mana qaranglar. Bular necha oylik endi, Anvarjon? Bular, aka, 7-8 oylik. 7-8 oylik. Akalar, 5-6 oylik emas, 7-8 oylik shu yirik polvonlaridan. Olib borib yemga tashlayverasiz. Ha, ana oqlarini ana nana ko'rsatib Voy. qo'ying. Xudo xohlasa, sifat dahshat, aka. Barakasini bersin olganga ham, sotganga ham. Anvarjon, bularda, xudo xohlasa, 7 yil sinovda o'tgan, garantiyalari bor. Ha? Bor, aka, Kam garantiyalarni qilib bo'lmang, beramiz. Baraka Aka. toping. Mana qarang. Suyakni qalinligini ko'ring, baquvvatligini, mana qarang. Bular shu taroziga keladigan, mo'ljalingizdan yetiltirganingizdan keyin ancha ancha baland keladigan kattalaridan. Bular narxini nechi pul deyapmiz, Anvarjon? Buni, aka, narxini yengil chiqaramiz. Ha, xudo xohlasa, olib boqsin, kami 150 kilo, 200 kiloga Xudo o'xshab. xohlasa. Xudo xohlasa, aka. Keling, mana. Hop, soni ko'p videomizda mana bir 5 partiya qo'y chiqaramiz. Yengil yengil qilamiz. Aka, 5.48 demaymiz. 4 million 500 mingdan bir joyga ketaveradi, aka, olishsin maza. 4 million 500 dan o'tib beraylik endi, Anvarjon. 4 million 500 mingga yaxshi, Ha, aka. ishqiboz bo'ldim, qo'y yoqdi menga, hammasini pachkasini buzmayman degan akalarimiz bor, mana kuzatib turishibdi. Bu 4 million 400 dan. 100 ming, 100 ming to'g'ri kelmasa kerak, Anvarjon, sizga, aka. Bo'ldi, 30 tasini oldim degan marta 4 million 300 ming olsin, baraka. 4 million 300 dan kamini ham qilib berasiz, Anvarjon. Telefon qilishaversa, o'tib beramiz, aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, 4 million 300 ming so'mdan soni 30 ta 7-8 oylik mana shu katta yirik variantlaridan. Videoda uncha farqini sezmaysiz, aka, to'g'risi gapda. 3 million 800 ga ham, 3,5 ga ham Mana, qo'y mana bor. qarang, Hammasi polvonligini o'zini qarang, holatiga qo'zini. yarasha, mana, aka. Aka, Qo'yni qarang. sifati ham dahshat o'zi ham. Mana qarang, aka. Belini ham Polvonligini. ushlab ko'rishaveradi bemalol, aka. Beli ham yo'g'on ekan lekin, Haqiqiy bor. 50 polvon qo'zilar, aka. Buni доставка larini qayergacha yetkazib beramiz? Доставка si, aka, 12 viloyatga ketaveradi. Доставка sidan muammo yo'q. Mutlaqo o'ylamang доставка sini. 5 tadan ko'p olishqoniga ketaveradi, aka. O'rtasidan bo'lib olamiz degan O'rtasidan akalarimizga. Bo'lib olaman desa ham 4 million 300 mingdan. Bitta olsa ham 4 million 300 ming, aka. E, kam bo'lmang, baraka toping iloyim. 4 million 300 dan, Anvarjon, ish qilamiz. Telefon qilishadi, chiroyli kamini qilib berasiz. Lafzingizni Aka. video davomida olib qo'ying. Bir joyga oldim deganiga, aka, xayr sunnatiga o'tib beramiz. Chiroyli Barakasini kam bu, bersin. aka, mayli. Akalar, kami bor. Mana lafzni oldik. 4 million 300 ming so'mdan kami bor. Xullas, xayrisi bordi, barakasi bor deb kattalarimiz bejizga aytmagan, akalar. Xudo xolasa, qo'y yoqdi menga deb aloqaga chiqsangiz, mana shu Anvarjon ukamiz xizmatda ishni bitirib beradi, Anvarjon. Aka, biz 5 qo'l bitta ananda tiqmaymiz. E, kam bo'lmang. Oz oz yo'lida, yengil yengil, aka. Olgan odam barakasini topsin, mana, xudo xohlasa, kelishaveradi. Alloh rozi Xayr bo'lsin. Sunnatiga kam bor, aka. Aloqaga chiqasiz, xudo xolasa, telefon qilasiz, chiroyli qilib Anvarjon ishingizni o'tkazib berishadi. Katta qo'y, aloqaga chiqavering, aka, tavsiya Iqboljon, qilaman. Bunday qilib, shunday qilib. Shuni obuna bo'lib qo'yishadi. Biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Gap. Qarang aka, yo'g'onligini, ey. Anvarjon, bugun qanaqalarni olib keldingiz-ku, ey? Bugun aka Arashan zo'rlari kelgan. Bel bilan yelka pashta bitta bo'lib ketibdi-yu. Qo'zini ham qarang aka, oyoq qo'li ham, suyakli ham vidniy qo'zilar, xudo xolasa aka. Bugun obunachilar xursand bo'ladigan kun, Shodiyor aka. Kami yo'q, sergo'sh. Ha, xudo xolasa, shunaqa shunaqami? aka. Ha, dumbalarni Gap qarang, bo'lishi mumkin. raznizlar hamma yo'qlar kelgan aka. Cho'tki kelib qo'yibdi lekin, bor, barakasini bersin. Soni nechta buni? Soni 25 ta aka. Bir pachka. 25 ta nechi oylik bular, Anvarjon? Aka, buni 6-7 oylikka beramiz. 6-7 ko'zi 6-7 qamashtiradigan olib kelibsiz uka. Xudo xolasa Alloh taolo yaxshilar. baraka bersin. Uka, har safar yaxshi qo'yib kelyapsiz uka mana. Obunachilar kuzatishyapti, kommentariy yozishyapti. Ha, yemga tayyorlardan akalar, beli bilan yelkasi bitta bo'lib ketadigan, go'shtdor, kam yog'idan boqaman degan akalarimizga xudo xolasa mana. Nasllikka ham tarbiya qilaverasiz aka, nasllikka xudo xolasa. Xo'p, bularni yedish sinovdan o'tgan, garantiyalari bor. Narxini necha qilib beramiz Anvarjon buni? Narxini aka yengil qo'yamiz. Aha, Mana zo'r kelib qoldi, ushlab o'tirmaymiz aka. Xo'p. 5.48 4.5 demaymiz aka. 4 million 400 mingdan mana ketaveradi. Bo'laveradimi? Anvarjon, keling mana shuni uka qarang, ishqim ketdi. Xudoyo behisob shu bosaveradigan joyda o'zim bosaverardim. Keling, 25 tami? 25 ta aka. O'tib bering uka, obunachilarimga chiroyli qilib. Necha pul o'tib bering? Mana bizni qo'llab-quvvatlab mehnat qilyapmiz, layk bosishyapti. Biz ham oqlaylik, keling uka xursandchilik bilan. Yurakdan o'tavering. Necha Mencha pul o'tib bering deyolmayman. mana Yo'q, aka, qarang. o'zingiz aytavering. Qo'y siz ikkita, olib kelgan narxingiz bor. Foyda qiling. Sizni olgan odam foyda qilsin uka. Aka, maydalabki mana 4.5 46 qilib sotyapmiz. Bir joyga oldim degan martaga 4 million 200 mingdan. Mana Jonim. 100 ming ham o'tmayman, bilasiz. 200 ming 200 ming o'tib beraman. Bir joyga Mard oldim bo'lasiz, deganga uka, mard bo'lasiz. 4 million 200 dan aka. 4 million 200 ming so'mdan mana 25 ta 6-7 oylik mana ilikni qarang aka, baquvvatligini, ey jonivorni. Anvarjon, bitta ish qilamiz ukam. Hop aka. Hammasini 25 tasini pachkasini buzmadim degan akalarimizga xudo xolasa. Akalar, xo'p, Rustamjon qarang. 25 tasini bir joyga oldim degan akalarimizga o'tib berasiz chiroyli qilib. O'tib beramiz. Hammasini. Aka telefon qilishsin, xudo xolasa ishlarni bitirib beramiz. Aytganimiz bo'lmagan. Chichapcha xayri sunnatiga o'tamiz. Dastavkamiz 12 viloyatga ketaveradi. Yedishtilarga aka 100% garantiya. Xudo xolasa mana qonni qarang, qonni zo'r chiqib turibdi aka. Aka 3,5 ga, 33 ga, 34, 36 ga ham qo'yib bor. Hammasi o'zini holatiga yarasha. Videoda hammasi bir xil ko'rinadi. Imkon bo'lsa tepasiga keling. Mana bellarini ham ko'rsatib qo'ying aka. Beli ham Bellari ham yo'g'on. chakana qo'zi emas, xudo xolasa. Barakasini bersin, xudo xolasa. Buni dastlabkasi qayergacha bo'ladi endi? Dastavkasi aka bir joyga oldim deganga 12 viloyatga ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. O'rtasidan bo'lib olsangiz ham aka shu optim narxda ketaveradi, xudo xolasa. Olganga, sotganga barakasini bersin. Asli narxida emas, buni barakasida. Anvarjon telefon qilishadi uka. Xudo xolasa xursand qilib barakani yengil qilib berasiz. Ha? Mana aka bundan oldingi partiyamizni ham chiqardik, ha? Aha. 150 ta oshiroq qo'y qo'ydik. Aha. Aka 3 soatdan o'tmadi. Gap yo'q. Xudoga Aka. shukur sotdik. Yengil Alloh rozi kelyapti, bo'lsin. yengil-yengil sotyapmiz aka. Barakasini Olgan odam bersin. baraka topyapti. Kam Olsin bo'lmang aka. mana. O'rtasidan bo'lib olasizmi, bitta ikkita olasizmi, aloqaga chiqing. Maqsad sotish, xudo xohlasa telefon qilgan akalarimizni ishi bitadi. Lokatsiya yaqin bo'lsa keling, tepasida ko'rib olsangiz yaxshi bo'ladi. Lekin qo'ylar suyagi zo'r ekan, yo'g'on ekan, qaranglar. Eti ham yaxshi akalar, arriq emas. Telefon qiling, Anvarjon xudo xohlasa 42 dan kami bor. Anvarjon, ha? Kamini qilib beramiz. 4 aka. million 200 dan kami bor. Aloqaga chiqavering, tavsiya qilaman aka. Qora kashtanlari ham qolishmas ekan aka, mana qarang. Belni baquvvatligini bulardan. Bel bilan yelkamda e'tibor bering, mana pashta birdek-da qarang. Anvarjon, Ha aka, bugun xudo xolasa obunachilarimizni duosini oladigan kuningiz ekan, ha? bugun aka xudo xolasa chempion qo'zilar keldi. Ya gap yo'q. Ko'ryapsiz, qarang, sifatni. Hammasini tonini qarang. Haqiqiy qora qo'chqor degani mana shunday bo'ladi aka. Barakasini Dumba beraversin. razrez hamma yo'g'i kelishgan, ikkita arabiskisi ham qo'shilgan aka. Ikkita arabiski, ha? Ikkita arabiskisi ham Xudo xohlasa. qo'shilgan. Buni necha oylik endi, Anvarjon? Bular aka 8 oylikqa beramiz. 8 oylik. 8 oylikka. Yerdan balandligi ham aka 75. Mana aka. Endi 1-2 santi aqa-baqa bo'lishi mumkin. 75 plus minusga olishaveradi aka. Lekin bori qo'ydi jasadi o'ta katta, yirik, suyagi ham qalin. Xudo xolasa olib borib yemini beraverasiz. Behijolat. Anvarjon, narxiga qiziqib ketyapti ukam. Aka. 30 tasini nechi pul qilib beramiz? Narxini yengil qo'yamiz aka. Nechi puldan qilib beramiz, ukam? Aka, ko'rib turibsiz, ha, Hop. o'zingiz endi Aha. videoda qanaqa ko'rinayotgan bilmayman, obunachilar avvalo. Xudo xohlasa, tepasiga kelib ko'rishlarini tavsiya qilamiz. Kelib ko'ringlar ham. Aha. Buni aka 48, 47, 4,5 ham demaymiz, keng mana aka. 4 million 400 ming so'mdan bir joyga ketaveradi aka. 4 million 400 demagan. Bo'ldi, mana 4 Anvarjon million aka. 300 mingdan aka. 4 million 100 ming har safar aytganman. So'ramayman aka 100 ming so'm sizdan. Aka, bunisidan so'rayman. Bunisidan so'rayman. Men menga, obunachidan 4 million 300 talashaman. mingga. 4 million 300 ming so'mdan o'tib berasiz, ukam. Yo'q aka, unda Menga so'rab qarang, yo'q, qilmayman. eshitib turing. Yaxshi bo'ladi. Sizga yo'q deyish gap yarashmaydi. Keling, 30 tasi bir joyga Aka, ketyapti. 4,5 qo'yaman deb turdim. Yo'q, Uka, mo'ljalimiz qarang. Uka deganingizga gap so'z aka. Mo'ljalga hech kim yetmagan, ota-onamiz ham yetmagan uka. Mo'ljaldan ham tepada o'tadi, ya pastda bo'ladi. Keling uka. Uka, menga qarang. Shuncha odam ishlayapmiz, sizga obunachilar bugun yengillik kiritib bering. Bir joyga 30 tasi. Labzingizni qaytarmayman aka, 4 million 200 ming. Joningiz. Ama- Bor ekansiz uka. Ammo endi bitta gapingiz bo'ldi aka. Bundan keyingi yana bir 2 partiya, 3 partiya chiqadi. Ularni ko'rasiz, narxini sindirishga qo'yamiz aka. Alloh barakasini bersin yo'lida aka. 4 million 200 ming so'mdan 30 tasini mana bir joyga oldim degan akalarimizga Xudo xolasa o'tib beriladi akalar. Voy ki deyilgan taqdirda ham o'tib kelingan, o'tib beriladi. O'ylanib qolmang, telefon qilsam o'tmasmikin deb. Haqiq qora baxmal, Mana. tozasi. Qora qo'chqoring bormisi bor deydigan aka. Barakasini bersin. Olganga Qarang. ham, sotganga ham. Bunisini ham qarang. Dastlabkasi qaygacha bo'ladi? Dastavkasi aka O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Kam bo'lmang. Dastavkani o'ylashmasin. Xudo xolasa. Oling aka. Katta narsa, 3,5 aytdik-ku. Bundan oldingi videoda ham aytyapti. 3,5 ga ham, 33 ga ham qo'y bor, 38 ga ham qo'y bor. Hammasi o'zini holatiga yarasha. Albatta. Tepasiga kelsangiz o'zingiz ko'rib olasiz. Telefon qiling, kechga chiqadi, nomerlari 24 ga 7, 10, 11, 12 da ko'rayotgan bo'lsa telefon qilavering. Bitta olsangiz ham ukam Xudo xolasa ishingizni bitkazib berishadi, ha Anvarjon, ha? Albatta aka. Mayda shuda qo'ymas. Aytganingizdek 3,5 ga ham, 3 million 300 mingga ham, 3 million 800 mingga ham qo'ylar bor. Holatiga Ha, yarasha. Holatiga yarasha. Albatta. Endi videoda qanaqa ko'rinadi avvalo bilmayman. Aha. Lekin o'zi qo'ydi tushungan obunachilaringiz aka bir marta qaraganda bilishadi aka. Gap siz. Razniz hamma yo'g'i kelgan. Ikkita arabiskisi qo'shilgan aka. Mana mana Ha, aka. Ha. Go'shtdoridan. Barakasini bersa aloqaga chiqing, tavsiya qilaman aka. Keyingisiga ham obunachilar sorti bir xil, faqat jinda-jinda yoshida farqi bor. O'sha zoti, nasli, sort hamma taraf bir xil, faqat yoshida farq qiladi, ha? Anvarjon shunaqami? Albatta aka. Soni nechta buni? Soni 17 dona aka. 17 ta, xudo xolisa, hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor, 2 dona aka pichmasi bor ekan. Biz ham bilmabmiz. Pichma axta deyiladi. Ha, axtasi. Xohlasin 15 tasini bir joyga olsin, xohlasin 17 tasi ketaveradi. Puli Bo'ldi. yengil chiqadi aka. Bo'ldi aka, Qo'li pichmasini yengil qo'shib bo'ladi. olaman desangiz ketaveradi. Yo'q, ajratib qo'y desangiz 15 tasi bir joyga savdo qilinaveradi. Endi halolini aytib qo'yish kerak. Shodiyor Albatta, aka, erta albatta. uyga borgandan keyin uka manaqa ekan desa bizga ham tatimaydi, ularga ham tatimaydi. To'ppa to'g'ri. Ha, 7 Xohlasa sinovda 15 o'tgan. tasiga pul berishaveradi, Aha. lekin pulini yengil qo'yaman aka, shu ikkitani ham ayirmaydigan bo'ladi aka. Gap yo'q. Xudo xolasa qo'ylar zo'r. Yerdan balandligi 70-75 ga olishaveradi. 7 ishda sinovdan o'tgan, garantiyasi bor. Yana qo'shimcha garantiya beriladi. Anvarjon, buni bir joyga necha pul qilib beramiz? 17 tasini. Buni narxini aka 4,5, 44, 43 ham demaymiz. 42si ham yo'q aka. 4 milliondan bir joyga ketaveradi mana. 4 million demang, aka, o'tib bering mana. Aka o'zi 41 deyman dedim. 4 million so'mni mana aka yurakdan chiqdi. Yo'q. Roziman, rozi bo'lib olishsin. Mo'ljalga hech kim yetmagan Anvarjon. Keling uka, 17 tasini shu ikkita pichmasi ham ketyapti. Bitta narx ayting, sразу kommentariyga otangga rahmat deysiz. Keling uka, o'ylanmang, o'ychi o'ylanchi Aka 50 mingga mana hech kim qoniqmaydi. 3 million 900 ming olishsin bo'ldi aka. Barakasini bersin. 3 million 900 ming so'mdan akalar 17 ta yoshlari shu 5-6 oylik atrofi olib borasiz, buni ham yemga tashlayverasiz, qo'raga qamab. Mana qo'zilarni qarang. Shodiyor aka, xudo xolasa yaxshisi. Qo'ylarga aka. gap yo'q. Zo'ri. xudo Qo'ylarga gap xohlasa. bo'lishi mumkin. Bu tomonga qaytaravering. Mana qarang, yuzlari ham o'zi Beshga aytib qo'zilar. turibdi, qo'yni tozaligi, hamma joy kelganligini. Mabodo bironta bir qanaqadir shubha bo'ladigan bo'lsa, telefon qilasiz, Telegramda videolarni tashlab berishadi. Qo'yni holatini realni ko'rib olaverasiz. Tavsiya qilaman aka, zo'r narx bo'ldi. Videoni puli yengillari chiqib qolsa olaman degan tanishlaringiz bo'lsa, adminga qilib yuborib qo'ying. Kashtanlaridan olamiz degan akalarimizga xudo xolasa mana kashtan oyoq qilib cho'ziqlaridan. Bular sovliq bular, a? Sovliq aka. Ko'paysin, barakali qo'ylar akalar. Hasa. Qo'chqor ham chiqaraman, sovliq ham chiqarib turadi. Gap yo'q ekan, boringizga shukur. Oyoq qo'li ham uzun ekan jonivorlarda. Anvarjon, bular necha oylik bular? Aka, 5 oylikka olishaveradi. 5 Ha, oylik. 5 oylikka olishaveradi. Kiyikka o'xshab turibdi. Yemoq, ichmoq sog'lig'i joyida garantiya beriladi. Beriladi aka. Xo'p, buni narxini necha pul qilib beramiz Anvarjon? Buni aka 39 38 ham demaymiz. Like bosib turgan odamga aka 3,5 milliondan berishaveradi. Et, barakasini Maza bersin. qilsa, Alloh rozi ikkita bo'lsin. urg'ochini zo'r. Dastavkamiz qaygacha bo'ladi? Dastavkamiz aka Toshkentgacha qilib beramiz buni ikkini olsa. 3 million 500 mingdan zo'r narx bo'ldi aka. Uyingizga borganda ham Anvarjon otangga rahmat deb qo'yasiz, xudo xolasa. Xudo xohlasa Tavsiya aka. qilaman. Videoni tarqatib qo'ying yaqinlaringizga. Nomerlarimiz 24 ga 7. Qoralaridan akalar mana. Qora kashtan bular ham xudo xolasa yo'g'onlardan ekan. Beliga hamma joy kelgan. Buni ham olib borib yemlayverasiz. Soni nechta buni Anvarjon? Soni 16 ta aka. Hammasi Soni qo'chqor, ko'p edi asli. Aha. Ko'ryapsiz aka. Odam kiryapti, tap-tap baraka baraka qilib qo'yishyapti aka. Ye, Uzun soni ko'p, kelishaveradi. Soni Aha. 16 dona, yosh Aha. oyligi 6 oylikka beramiz. Aha, Bo'y basti 75 plus minusga olishaveradi. gap yo'q. Boshqa ma'lumotlarni aka telefon qilishsa, Telegramlar bor, WhatsApp, Imo, Max hamma yo'q bor. Aka batafsil ma'lumotini beraveramiz. Xo'p, narxini necha pul qilib beramiz buni? Bir joyga? Narxini aka yengil qo'yamiz. Nechi puldan? Mana yengil kelyapti, Xudoga shukr baraka qilyapmiz, yengil yengil sotyapmiz. 250 ta qo'y qo'yyapmiz aka, bir kundan o'tib ketgan yo'q, Xudoga shukr Aha. sotilyapti. Aha. Aka 43, 42 ham demaymiz. Aha. 4 million ham demaymiz mana. 3 million 900 mingdan ketaveradi. Bo'laveradimi? Bitta tashlab Bo'ldi mana beraylik. 3 million 800 mingdan bo'ldi. Qarang, 3 barakasini million bersin. 800 dan bir joyga olsa xayrga o'tib berasiz. Bo'ldi aka, gapsiz yo'q. Xayr sunnatga o'tib beramiz. Kami bor telefon qilishaveradi aka. 3 million 800 ming so'mdan soni 16 tami? Aka, bu bundan oldingi chiqdi-yu qora qo'chqorlar, ha? Hop. Ana shuni ichiga qo'shib bersak bilinmaydi. Aha. Bu qo'y bilinmaydi. Lekin Aha. olgan odam maza qilsin aka, chiroyli baraka topsin. 3 million 800 ming so'mdan mana 16 ta bir joyga ketaveradi. Aka. Dastavkamiz qaygacha bесплатно bo'ladi? Dastavkamiz O'zbekiston bo'ylab aka bесплатно dastavkalar bor. Zo'r narx bo'ldi. Akalar, aloqaga chiqasiz, videoni tarqatasiz. Xudo xohlasa kanaliga obuna bo'ling. Tavsiya qilaman aka, narxi ham, sababi hamma chiqarilgan partiyani o'tadigan joyda taqalgan emas. Zo'r narx bo'ldi, katta narsalar. Videoni tarqatib qo'ying. Hammani chorvasiga Alloh taolo baraka bersin. Charchamanglar, nomerlar 24 ga 7 xudo xohlasa. Obunachilar, mana shu Chorva olam kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa Arashan qo'zi qo'chqorlar toza hisoblanib zo'rlardan chiqadi. Mana kimdadir подписаться, kimdadir obuna bo'ling tugmachasi bor. Shuni bitta bosib qo'yamiz. Bosib qo'yganimizdan keyin qo'ng'iroqcha chiqadi. Qo'ng'iroqchani ham bitta bosib qo'ysalar, mayda hammasi degan knopkasi bor. Birinchidagisi. Birinchidagi все deganni bitta bosib qo'ysalar, biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Xudo xohlasa yaxshi qo'zi qo'chqorlarni o'tkazib yubormaysizlar. Yashang.